Adliya vazirligi Gulnora Karimova xorijga olib chiqib ketgan 1,3 milliard dollarlik mablag'larning bir qismi O'zbekistonga qaytarilganini xabar qilmoqda. Vazirlik tarqatgan ma'lumotda shu yilning 14-may kuni 10 million dollar mablag' Fransiyadan O'zbekistonga qaytarilgani aytiladi. Bu Gulnora Karimova chet elga chiqarib yuborgani aytiladigan mablag'ning kichik qismidir. Adliya vazirligi axborot xizmati rahbari Sevara O'rinboyevaning ma'lum qilishicha, ushbu mablag' Parijdagi turar joy kompleksida joylashgan ko'chmas mulkni sotishdan kelib tushgan. O'rinboyeva Adliya vazirligi va Bosh prokuratura Gulnora Karimova tomonidan xorijga chiqarib yuborilgan 1,3 milliard dollardan ziyod mulklarni ortga qaytarish bo'yicha AQSh, Fransiya, Rossiya kabi qator davlatlar bilan hamkorlik qilayotgani va Fransiyada qaytarilgan mablag'ning sarflanishi to'g'risidagi shaffof ma'lumotlar jamoatchilikka muntazam yetkazib turilishini qo'shimcha qilgan. 2019-yilda Gulnora Karimovaning qizi Imon o'zining Instagram'dagi sahifasida onasiga aloqador hujjatlar borligini ma'lum qilgan edi. O'shanda Imonning yozishicha, 2018-yilda Bosh prokuratura qoshidagi korrupsiyaga qarshi kurashish bo'linmasining o'sha paytdagi boshlig'i Shavkat Mirzoqov vositachiligida Karimovaga hamkorlik evaziga ozodlik taklif qilingan. Imon Karimova bu hamkorlik negadir to'xtab qolganini yozgan edi. 2019-yil iyun oyida BBC'ning nima sababdan Gulnora Karimova bilan hamkorlik to'xtab qolgan degan savoliga Bosh prokuraturaning o'sha vaqtlardagi matbuot kotibi Surayyo Rahmonova ijtimoiy tarmoq sahifalarida bayon qilingan fikrlar hujjat ahamiyatiga ega emas deya javob bildirgan edi. O'tgan yilning mart oyida Bosh prokuratura ma'lumotlariga asoslanib, turli nashrlar Karimovaga tegishli ekani ishonilgan yuzlab million dollar qiymatdagi ko'chmas mulklar to'g'risidagi ma'lumotlar va ularning ehtimoliy suratlarini tarqatgan edi. Bosh prokuratura bunday mablag'larni O'zbekistonga qaytarish yo'lida xalqaro hamkorlik olib borilayotganini bir necha bor bildirib chiqqan. Biroq 2019-yil iyul oyida Shveysariyaning federal jinoiy sudi Gulnora Karimovaga aloqador deb ishonilgan bank hisoblaridagi 557 million AQSh dollarini O'zbekistonga qaytishini vaqtincha to'xtatib qo'ygan edi. 2019-yil iyun oyida esa yana Imon Karimovaning Instagram sahifasida Gulnora Karimovaniki ekanligi iddao etilgan murojaat e'lon qilingan. Unda Karimova o'ziga tegishli 1,2 milliard dollarga teng aktivlar davlat byudjetiga o'tkazilganini da'vo qilgan edi. Biroq Moliya vazirligi ushbu xabarni inkor etib, Gulnora Karimova tilga olgan summa byudjetga kelib tushmaganini ma'lum qilgan edi. Ammo vazirlikning 2019-yil 27-iyundagi bayonotida Gulnoraning zargarlik buyumlari va mol-mulkini sotishdan kelib tushgan 30 million dollardan ziyodroq mablag' davlat ixtiyoriga o'tganiga ishora qilinadi. 2020-yil fevral oyida esa Gulnora Karimovaning prezident Shavkat Mirziyoyevga yo'llagan maktubi matni e'lon qilingan. Unda Karimova o'ziga ochilgan ishning yopilishi evaziga Shveysariyada muzlatib qo'yilgan va oilasi ixtiyorida qolgan yagona mablag'ga da'vogarlikdan voz kechishini bildirgan. Gulnora Karimova mazkur murojaatda Shveysariya prokuraturasi qaroriga ko'ra O'zbekistonga qaytarilishi lozim bo'lgan 131 million dollarga nisbatan kiritgan protestini qaytarib olib, bu ishni qisman bajarib bo'lganini ham bildirgan. Ammo 2020-yil mart oyida Adliya vazirligi bayonot tarqatib, xorijdagi mulklar vakolatli davlat organlari tomonidan hibsga olingani uchun endilikda ular Gulnora Karimovaga tegishli emasligi va pullarni qaytarilishida Karimovaning hech qanday ishtiroki yo'qligini ta'kidlab chiqqan edi. May oyida esa Imon Karimova akasi Islom Karimovning prezident Mirziyoyev nomiga yozgan murojaatini e'lon qilgan. Kenja Karimovning yozishiga ko'ra, Gulnora Karimovaga nisbatan ochilgan ish jamoatchilik e'tiborini jalb etmaslik maqsadida atayin maxfiylashtirilib, yopiq devorlar ortida ko'rib chiqilgan. Islom Karimov onasiga tegishli bo'lgan ko'plab mulklar va aktivlar davlatga qaytarilmagani va ular ayni paytda boshqa egasini topib ketganini ham ma'lum qilgan. U byudjetga qaytarilmay o'zlashtirib yuborilgan mulklar va aktivlarning uzun ro'yxatini ham qo'shimcha qilgan. Ro'yxatda Perfectim Mobile, UCL, Paynet aksiyalari, qimmatbaho brendlar do'konlari tarmog'i, Toshkentning eng zo'r joylarida qurilgan 100 ga yaqin kvartiralar kabi mulk va aktivlarni ko'rish mumkin. Kunuz nashrining yozishiga ko'ra, 15-iyun kuni Moliya vazirligi boshqarma boshlig'i o'rinbosari Sherzod Muhammedov Gulnora Karimovaning Parijdagi ko'chmas mulk sotuvidan tushgan 10 million dollardan ortiq mablag', ish haqlari, ijtimoiy obyektlar va boshqa muassasalarni saqlash davlat dasturlari doirasidagi xarajatlarga yo'naltirilishini bildirgan. Ko'rib turganingizdek, o'tgan bir yil ichida marhum prezident qizining pullariga doir bir qancha rasmiy va norasmiy ma'lumotlar tarqalgan, ammo uning milliard dollardan ziyod mablag'i to'lig'icha qachon O'zbekistonga qaytariladi va ayniqsa qaytarilgan mablag'lar bo'yicha shaffoflik qanchalik ta'minlanadi mazmunidagi savollar hozircha ochiq qolmoqda.